Qarqaz ardoqlagan ijodkor, ustoz, san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Farrux Zokirovni taklif etamiz. Marhamat azizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Avvalambor qadamlar sizga hasanot, kelsizlar aziz do'stlar, aziz mehmonlar. Do'st bo'lsang yonimda tur degan ekan. Shogird bo'lsang ham yonimda tur degan ekan shoir. Abdullaka keling endi. Avvalambor bugungi chiroyli, fayzli, nufuzli to'y hammamizga muborak bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, obod bo'lsin. Voy Abdullaka, to'ylar muborak bo'lsin. Qudandachilik muborak bo'lsin. Endi xuddi meni navaramni uylantirayotganimizdek. Mana hech esimdan chiqmaydi, Abdulla 14 yoshda ekan. Birinchi marotaba Bodir akamni qo'shig'ini aytganda shundoq dildan qolgan qo'ygan. Bo'pti bo'lmasam yonimda yurasan deb ancha yurganmiz, safarlar qilganmiz, gastrollar yurganmiz. Rosa sho'xliklarni qilganlar ekan, mayli. Endi Allohimga behisob shukrki mana shu kunlarga yetkizdi. Katta o'g'limizni, katta nevaramizni uylantiryapmiz. Uylantiryapmiz. Ko'ringlar bizga ham. Muzaffar o'g'lim, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar yo'q. To'ylar muborak bo'lsin. Amal kelapa. To'ppa-to'r mana atlaydilar. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Muzaffar o'g'lim, nasib etsin, yetsin. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Hali qo'shuvda aytganda kelib diyor, kelibdi. Kelinimiz iloyim faqat baxt keltirsin, tinchlik keltirsin, shu oilada osoyishtalik kelsin, keltirsin. O'zingizdan ko'payishinglar, baxtli bo'linglar. Voy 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 voy. Dadam bilan tanishganimda hali san planda ham yo'q dedi. Planda ham yo'q. Mana qarang, yana bir bor qaytarib aytyapman, shukrlarga behisob shukr yaratgan o'ziga behisob shukr. Mana Abdulla shogirdim o'g'il uylantiryapti. Bunga nima yetsin? Ko'z tegmasin. Muzaffar, baxtli bo'linglar, qo'shaqaringlar, valiy, juvaliy bo'linglar, kimda kim shunga qo'shilsa keling yo'q.